Yurtimizda xalq manfaatlarini ta'minlash, har bir fuqaroga munosib hayot sharoitini yaratish borasida amalga oshirilayotgan islohotlar har bir sohani qamrab olmoqda. Ayniqsa sog'liqni saqlash tizimidagi islohotlarning aholi turmush darajasiga bevosita ta'sir qiluvchi muhim yo'nalishlardan biri sifatida ustuvor ahamiyatga ega. Prezidentimiz tashabbusi bilan joriy etilgan tibbiyotda 90 kunlik o'zgarishlar dasturi aynan soha faoliyatini tubdan yaxshilash, tibbiy xizmatning sifatini oshirish, joylarda aholi roziligini ta'minlashga qaratilgan. Ushbu dastur doirasida barcha hududlarda, jumladan Samarqand viloyati Tayloq tumanida ham amaliy ishlar bajarilmoqda. Tumandagi 36-son oilaviy poliklinikada davlat rahbarining sog'liqni saqlash sohasini isloh qilish borasidagi siyosatiga muvofiq keng ko'lamli ishlar amalga oshirildi. Poliklinika mudiri Abdunazar Sattorov boshchiligidagi jamoat dastur doirasida har bir amalga oshirilgan o'zgarishga jonkuyarlik bilan yondashib, aholining turmush sharoiti va tibbiy xizmatdan rozi bo'lishini ta'minlashga intildi. Poliklinika 20,120 nafar aholiga xizmat ko'rsatadi. Bu hududda 4 ta mahalla fuqarolar yig'ini, 3 ta maktab va 2 ta bog'cha faoliyat yuritadi. Shu munosabat bilan muassasada 10 nafar oilaviy shifokor va 42 nafar hamshira faoliyat yuritmoqda. Tibbiyotda 90 kunlik o'zgarishlar dasturi doirasida muassasada juda zarur bo'lgan bir qator ishlar bajarildi. Hojatxonalar ta'mirlanib, sanitariya talablariga mos holga keltirildi. Yo'laklar chizilib, harakat xavfsizligi ta'minlandi. Sog'lom turmush tarzini targ'ib etuvchi plakatlar tayyorlanib, joylarga ilindi. Bu kabi avval e'tibordan chetda qolib ketgan, ammo aholi uchun qulaylik yaratishda muhim hisoblangan ishlar hozirda amaliy mazmun kasb etib, inson qadrini ulug'lashga qaratilgan siyosat samarasi sifatida namoyon bo'lmoqda. Prezidentimizning xalq roziligi eng oliy bahodir degan tamoyillari asosida har bir shifoxonada amaliy ishlar qilinmoqda. Tayloq tumanidagi bu kabi misollar butun mamlakat bo'ylab keng ko'lamdagi islohotlar manzarasining ajralmas bir bo'lagi hisoblanadi. Bu islohotlar orqali xalqimizning davlatga ishonchi mustahkamlanmoqda. Fuqaro va jamoatchilik davlat siyosati atrofida birlashmoqda. Shu bois tibbiyotdagi har bir ijobiy o'zgarish bu prezidentimizning rahnamoligida amalga oshirilayotgan inson qadri uchun tamoyilining yorqin amaliy namunasidir. Hozirgi kunda o'z yurtboshimiz tomonidan tibbiyotda 90 kunlik dolzarb qilinish kerak bo'lgan ishlar bo'yicha berilgan topshiriqlarga asosan hozirgi kunda Tayloq tuman tibbiyot birlashmasiga qarashli Ukrach 36-oilaviy poliklinikasida o'sha aholimizga tibbiyotni yaqinlashtirish, aholimiz sarson-garchilikni oldini olish maqsadida 20 koykali kunduzgi shifoxona tashkil qilindi. Bunda hozirgi kunda bir oyda 200-300 nafar fuqaromiz rayonga yoki viloyatga sarson bo'lmasdan shu yerdan kunduzgi statsionar sharoitida muolajalarni olib kelinmoqda. Va mana bu poliklinikamiz ikkita binodan bo'lib, eski binomizda yo'laklar qilindi. Bemorlarga mana bu nogiron bemorlarga kelishi va xizmatdan yaxshi foydalanish uchun nogironlar yo'lakchasi tashkil qilindi. Plakatlarimiz yangi sog'lom turmush tarzi, kasalliklarni erta aniqlash va oldini olish bo'yicha yangi plakatlar qilinib ilindi, joriy qilindi hozirgi kunda.